Assalomu alaykum. Еврозабор 2025. Еврозабор ni birinchi, ikkinchi qo'ldan emas, zavodni o'zidan izlayotganlarga zavodni o'zi mana. Еврозабор ishlab chiqaradigan zavodni o'zidan video tayyorlayapman. Mana. Hozir omborda emas, skladda еврозабор larni o'rab tayyor qilib, mana, mingta mingtalab o'rab, упаковка qilib olib qo'yilgan. Tayyor. Xohlagan turli. Sariq, qizil, ko'k, simi, mana. Simi ingichka, yo'g'on, qalin, turiga qarab mana bor hammasidan. Mana bunaqa och yashillar bor mana. Mana. Ideal holatda, juda chiroyli. Краска lari toza mana. Sariqlar bor, sariq. Bu uchlik, to'rtlik, beshlik. Bu yerda yashillar bor mana, yashil. O'rab qo'yilgan. Mana. Qancha kerak? Kilometr kilometr joylarda o'rab olsa bo'ladi buncha еврозабор bilan. Mana. Bu yoqlarda ham bor. Mana simi qalinroq, bo'yi baland. Pastda nomerlar qoldiraman. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, o'sha zavodni egalarini o'zi, o'sha boshqa ish boshqaruvchilarning nomerlari. Xo'p, narxlari razmeriga qarab, balandligiga qarab, simini qalin yo'g'onligiga qarab o'zgaraveradi. O'zi aloqaga chiqib, narxlarini kelishib, оптом narxda bitta olsa ham, 10 ta olsa ham o'sha bitta narxda beriladi. Chunki zavodda o'zi, ishlab chiqaruvchini o'zidan. Xohlasangiz o'sha sotib olib sotgani, xohlasangiz bog'da o'ragani, tashkilot bog'cha, nima o'ragan bo'lsa ham ishlatsa bo'laveradi mana. Оптом joy. Ishlab chiqaruvchini o'zidan. Mana hozir sizlarga еврозабор qanday tayyorlashni ham bir yo'l ko'rsatib o'tib ketaman. Mana shu apparat, pastlaydigan apparat. Mana сетка to'qiladi. Ichkarida контачный to'qiydigan сетка bor. Контачный сварка mana shunaqa сетка chiqarib beradi. Еврозабор tayyor сетка si mana. Shuni shu apparatga o'tkazib, presslab o'tkazadi u tomonga mana. Mana. Mana shu tayyor еврозабор mana. Presslab o'tkazilgan. Presslab o'tkazilgan tayyor еврозабор. Endi shuni ichkariga olib kirib, краска sepib, pishirsak bo'ldi. Mana краска xonani ham ko'rsataman hozir. Mana presslaydigan yoni, mana краска xona bu. Mana shu yerda краска sepiladi. Краска sepib, ko'rinyaptimi? Pishgandan keyin mana shu tomonga olib tashlaymiz. Olib chiqib mana sizlarga haligini ko'rsatdim, sklad ichkarida mana katta ombor bor, o'sha yerda tayyor bo'ladi, sotiladi. Shu yerga olib kirib упаковка qilib qo'yiladi. Xullas, eng arzon, eng sifatli, ishonarli yetkazish, доставка hamma xizmatlari bor. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mana necha xil rang bo'lsa bor hammasida.